Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Alloh taoloning berganiga birodar rozi bo'l. Taqsimiga rozi bo'l. Odamlarning eng baxtlisi sen bo'lasan. Chunki insonning dunyodagi saodatini g'am, tashvish, siqilish, qo'rquv yo'q qiladi. Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ar-rido bil qadar yuzhibul hamma wal hazan." Taqdirga rozi bo'lishlik g'amni, qayg'uni, g'amni, anduhni ketkizadi. İnsan g'ami bo'lmagandan keyin, tashvishi, qayg'usi bo'lmagandan keyin bu odam saodatli bo'ladi. Birinchi navbatda saodatli bo'lishing uchun demak, Alloh senga ato qilgan narsalarda hammasiga rozi bo'l. Shakl shamoiling, moli davlating, uy joying, iqtidoring, qobiliyating. Mana shu narsadan qanoat qilsang, shu narsalarga rozi bo'lsang, sen baxtli bo'lishlikka birinchi qadamni qo'yding. Sen rozi bo'lishing ham mumkin kuningdan. Norozi bo'lishing ham mumkin. Ikkala holatda ham shu kun turibdi. Norozi bo'lsang, gunohkor bo'lasan, baxtsiz bo'lasan, rozi bo'lsang, savob olasan, saodatli bo'lasan. Alloh taolo aytadi: "Astad billah, fakhuz ma ataytuka va kun minash shakirin." Bas, biz sizga ato qilgan narsani olingda shukr qiluvchilardan bo'ling. Alloh bergan kunni ol, rozi bo'l, shukr qil. Bu Qur'onning mantig'i, Qur'onning ko'rsatmasi, Qur'onning tavsiyasi, Qur'onning xulosasi. Alloh berganda ol, shukr keltiruvchilardan bo'l, rozi bo'l. Ko'zga ko'ringan salaf solih ulamolar orasida agar qaraydigan bo'lsak, juda ko'pchiligi faqir bo'lishgan. Hashamatli uylari, qimmatbaho bir ot ulovlari, dunyo matohi xizmatkorlari bo'lmagan. Lekin shunaqa faqirona hayot kechirishgan bo'lsa ham, ular o'zlarini hayotini saodatli kechirishdi. Nima sabab? Chunki hozir biz aytayotganda kunidan rozi edi ular. Ularni hayot haqidagi o'lchov tushunchalari to'g'ri edi. Shuning uchun ular baxtli bo'lishdi. Chunki ular o'zlarini Alloh bergan iqtidorlarini to'g'ri yo'lga yo'naltirishdi. Shuning uchun ularning umrlari ham, vaqtlari ham barakotli bo'ldi, shuning uchun saodatli bo'lishdi. İmam-ı Navavi 45 yıl yaşayan. Kaldırıp ketken ilmini karayın. İmam-ı Şafi 52 kirib ötken. Kaldırıp ketken ilmini karayın. İmam-ı Buhari 63 yıl yaşayan. Kaldırıp ketken ilmini karayın. Bular Allah bergen künüden razı idi ve Allah ular gibi bergen iktidarını özünün oranına işletişken idi. Ular da ötken ki neçi yüzyıllar, neçi asırlar ötken bu siyem ismini zikir kıyanımızda Allah'a rahmet kısın da bir yakşiliği bile esliyat biz. Endi shularda asnosida, shular yashagan davrda qancha-qancha podshohlar, qancha-qancha badavlat odamlar yashadi. Ularning o'lchov tushunchasi dunyo edi, ularni hech kim eslamadi. Birodar, mana shu muborak toifani qarshisida yana bir toifa odamlar ham bor edi. Ularga moli dunyo katta qilib berilgan edi. Ne'matlar serob qilib berilgan edi. Ammo mana shu ularning qo'lidagi katta dunyolari ularni baxtsiz bo'lishiga sabab bo'ldi. U biz aytgan salafi solihinlar qo'lida hech narsasi bo'lmasa ham baxtli yashabdi. Bular moli dunyosi o'shuncha bo'lsa ham ularni baxtsiz qilib qo'yibdi bu moli dunyosi. Nima uchun? Ularni mana shu dunyoga qarashi, o'lchov tushunchasi noto'g'ri bo'lgan. Shundan bilsak bo'ladiki, dunyo matohini ko'pligi unaqa juda ham muhim narsa emas ekan. Aksincha, agar kishida iymon, e'tiqod bo'lmasa, solih amal bo'lmasa, İslomiy o'lchov tushunchasi bo'lmasa, bu dunyo matohi hech narsa emasligini ko'rsatadi. Qo'lida katta-katta oliygohlarni diplomini ushlagan odamlar bor. U diplomlar bilan qayerga borsa, ularni tan olishadi, hurmat qilishadi, e'tirof qilishadi. Ammo ularning qo'lidagi bu diplomlari ta'siri ham, o'zi ham arzimas. Chunki u diplomlarni olayotgan paytda kallasiga kirgan o'lchov tushunchalari to'g'ri emas edi. Chunki u diplomlarda iymon degan tushuncha, solih amal degan tushuncha, Alloh bergan kuniga rozi bo'lish degan tushuncha tasavvuri yo'q.
Yana onlara ilmi köp bo'lmagan adamlar var. Katta diplomi ham yok. Lekin bilgen ozgina ilmini odamlarga foyda yetkazishlikka ishlatishdi. Ularni ozgina ilmi jamiyatni isloh qilishga ishladi. O'zlarini ozgina ilmini sersuv daryoga aylantirish oldi. Chunki ularni o'lchov tushunchalari iymoni edi. Birodar, agar sen saodat qidirayotgan bo'lsan shu dunyoni o'zida, avvalambor Allohni senga ato qilgan har bitta narsasiga rozi bo'l. Uyinga, mahallanga, ko'changga, shakli shamoilinga, oilangga, topishishinga ayrim zohid murabbiylar bundan ham qattiqroq talab qo'yishadi. Aytishadiki, qo'lga kiritganingdan oziga, intilganingdan pastrog'iga rozi bo'l. Tushunarlimi? Qo'lga kiritganingdan ozrog'iga rozi bo'l, intilganingdan pastrog'iga rozi bo'l. Mana tarixni qaraymiz. Mana shu biz aytayotgan dunyo matohi qo'lida katta bo'lmagan odamlar. Lekin ummat ularning ismini hurmat bilan tilga oladi. Ato ibn Abi Raboh o'z davrini tengsiz olimi, tobiinlarning sayyidi deyiladi. Abu Bakr Siddiq sahobalarning sayyidi bo'lsa, Ato ibn Abi Raboh tobiinlarning sayyidi, qora qul bo'lgan, burni puchuq bo'lgan, jingalak soch bo'lgan, qora qul bo'lgan. Ahnaf ibn Qays arablarning eng halim kishisi, jismi zaif, bukri, oyog'i qiyshiq, arvoq odam edi. Amosh dunyoni muhaddisi, ko'zi xira, qul, juda faqir, kiyimi yudagan, ko'rinishi aytadigan bir suratda emas. Lekin qaraylarda, eng saodatli odamlar shular bo'lib chiqyapti. Anbiyolar hammasi cho'ponlik qilishgan. Davud alayhissalom temirchi bo'lgan. Zakariya alayhissalom duradgor bo'lgan. Idris alayhissalom tikuvchi bo'lgan. Qaraylarda, bular bashariyatni tanlab olingan eng sara bandalari. Alloh taolo insonlar ichidan tanlab olgan eng sara bandalar. Bular boy bo'lmagan. Agar hozirgi odamlarni tasavvuridagidaqa dunyo matohi zo'r narsa bo'lganida, dunyo matohi insonni baxtli bo'lishini asosiy sababi bo'lganida payg'ambarlarning birontasi kambag'al bo'lish kerak emas edi. Birodarlar, bizning zamonimizdagi odamlarning muammosi o'zi avval ham shunaqa bo'lgan. Boymi, demak baxtli. Kambag'almi, demak baxtsiz. Shu tasavvur bilan yashayapti odamlarning juda ko'pchiligi zamonimizda. Ana shu tasavvur bilan yashayotganligi uchun bu odamlar hech qachon baxtli bo'la olmaydi. Hech qachon hayotda saodat topa olmaydi. Chunki o'lchov noto'g'rida. Alloh taolo o'zi yaxshi ko'rgan bandalarga birinchi navbatda iymonni beradi. Iymon saodatli qiladi. Solih amal saodatli qiladi. To'g'ri o'lchov tushuncha saodatli qiladi. Ha, hech kim boy bo'lma demayapti. Hech kim senga kambag'al bo'l demayapti. Lekin u boy kambag'allik maqsad emas. U taqdir. Sen maqsad qilsang, qilmasang peshonangga boy deb yozgan bo'lsa boy bo'lasan. Maqsad qilsang, qilmasang kambag'al deb yozgan bo'lsa kambag'al bo'lasan. Bu taqdir. Buni rozi olib qabul qilish kerak, bo'ldi. Demak, birodar, seni qadr qiymating, iqtidoring, solih amaling bilan, jamiyatga foydang bilan, axloqing bilan bo'ladi. Seni qadringni shu narsalar ko'taradi, seni mana shu narsalar salohiyatli, saodatli hayot kechirishingga sabab bo'ladi. Iymon, solih amal, to'g'ri tasavvur, to'g'ri o'lchov tushuncha. Agar senga go'zallikdan tegmagan bo'lsa, mol-u dunyodan tegmagan bo'lsa, dunyoda kengchiligini aytmagan bo'lsa, ayoling sen aytgandek go'zal bo'lmasa, uying sen aytgandek hashamatdor bo'lmasa, qayerga borasan? Rozi bo'lmay nima qilasan? Alloh taolo aytadi: "Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya." Ularni hayoti dunyodagi ma'ishat tirikchiliklarini ham ularni o'rtasida o'zimiz taqsim qilganmiz. Seni shu holatda Alloh yaratdi, buni bu holatda Alloh yaratdi. Senga shuni Allohning o'zi tanlab berdi, bunga buni Allohning o'zi tanlab berdi. Allohning taqsimiga rozi bo'l. Rozi bo'lmay qayerga borasan? Qayerga borasan shusan, boring shu. Nimaga men falonchilar qamasman? Nimaga falon mamlakatda tug'ilmaganman? Buni qamassan sen, qayerga borasan endi? O'sha dunyo matohi qo'lingga kelmadi. Sen shunga o'kinyapsan. Shundan xafa bo'lyapsan. Endi sen seni o'kintirayotgan narsaning qadrini bilgin.
u sen o'kinishlikka arziydigan narsami? Salaf solihlardan bittasi boylarning qasrlari, mol davlatlari haqida shunaqa degan edi. Ular ham yeyishyapti, biz ham yeyapmiz. Ular ham ichishyapti, biz ham ichyapmiz. Ular ham ko'rishyapti, biz ham ko'ryapmiz. Ammo qiyomatda ular hisob kitob beradi, biz hisob kitob bermaymiz. Birodar, qiyomat kunida bilasanmi? Inson kambag'al bo'lmaganiga pushaymon yeydi. Qiyomatga borganda inson dunyoda kambag'al bo'lmaganiga pushaymon yeydi. Nima uchun? Boylarni qiyomatda hisob kitobi og'ir bo'lganligini ko'rib turib, kambag'al xursand bo'ladi. Yaxshiyam kambag'al bo'lgan ekan, mana o'tib ketdi, oson hisob kitobim bo'ldi deydi. Sulaymon ibn Davud, payg'ambarning o'g'li bo'lgan payg'ambar, hamma payg'ambarlar jannatga kirib ketganlardan keyin 40 yildan keyin kiradi jannatga. Nima uchun? Mol dunyoni kattaligi hisob kitobni uzoq va og'ir bo'lganligidan. Ya kiradi oxirida, lekin 40 yil o'tadi. Shuning uchun qo'lingga dunyo matohi katta kelmagan bo'lsa siqilma. Bu seni Alloh yomon ko'rganligini belgisi emas. Astagfirullah. Va laqad ji'tumuna furoda kama xalaqnakum avvala marra va taraktum ma xawalnakum vara zuhurikum. Qiyomat. Hammaga assalomu alaykum. Musofirlar uchun tabrik xizmatini yo'lga qo'ydik. Bu xizmatimizga kiradi islomiy sovg'alar, buket gullar, tortlar, buyumshoq o'yinchoqlar. Shu sovg'alardan zakaz qiling. Uyingizgacha borib, video syomkalar bilan chiroyli xursand qilib kelamiz. Pastda ko'rsatilgan raqamga telefon qiling. Inshaalloh chiroyli qilib kelamiz. Qiyomat kuni bo'lganida Alloh taolo aytadi: "Mana bizi huzurimizga sizlarni avval boshda qanday yaratgan bo'lsak, shunday keldinglar. Yolg'iz holda." Dunyoga kelganimda yalang'och dunyoga keluvdingmi? Yalang'och qoldi, hech narsang yo'q keluvdingmi? Mana endi bizni huzurimizga qaytib kelsan, yalang'och qo'lingda hech narsang yo'q. Sizlarga bergan narsalarimizni orqada qoldiribsizlar. Shuning uchun birodar, Allohning huzuriga qurg'ib borasan. Iymoning, solih amaling bilan faqat. Demak, birinchi qoidamiz inson dunyoda saodatli bo'lishi uchun Allohning taqsimiga, taqdiriga rozi bo'lishligi kerak. Rozilik baxt. Inson rozi bo'lishi qiyinda. Rasululloh aytganlaridek, insonga bir vodiy oltin berilsa, bir vodiy oltin berilsa, yana ikkinchisini orzu qiladi. Qancha pul bo'lsa yetadi deb o'ylaysan hozir? 1 million dollar bo'lsa yetadi deysan. To'g'rimi? Chakana pulmi bu? Shu bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi? Yo'q, birodar. Endi 400 dollarlik telefon tuta olmaysan endi. Orzu havasni trubasini diametri kengayib qoldi. Endi 10 ming dollarlik mashina minishni xolamaysan endi. To'g'rimi? To'g'ri. Chunki insonga bir vodiy oltin berilsa, ikkinchisini orzu qiladi. Insonni ko'zini faqat tuproq to'g'izadi dedilar Rasululloh. Seni bu dunyodagi saodating, birodar, hayot haqidagi o'lchov tushunchaga qarab quriladi. Seni hayot haqidagi tasavvuringga qarab turib belgilanadi. Saodat haqidagi tasavvuring to'g'rimi? Baxt, saodat deganda tasavvur to'g'rimi? Aksariyat odamlarni baxt haqidagi tasavvuri to'g'ri emas. Odamlarning ko'pchiligini nazarida baxtli inson qanaqa bo'ladi? Albatta boy bo'lish kerak. Albatta sog' bo'lish kerak, dunyo matoh katta bo'lish kerak, shuni o'zi xolos. Bu kimni o'lchovi bilasizlarmi? Allohni tanimagan, dunyoga xirs qo'ygan, oxiratga iymon keltirmagan iymonsizlarning tasavvuri. Iymonsizlarning tasavvuri. Agar odamlar o'ylayotganda qa, baxtli, saodatli hayot faqat boylik bilan bo'ladi deyiladigan bo'lsa, bir odamni boy bo'lishini, bir odamni kambag'al bo'lishini Alloh hal qilgan. Bir odamni kambag'al bo'lishiga hukm. Bir odamni boy bo'lishiga hukm. Agar boylik baxt desa, Alloh bir odamni majbur boy qilib turib, majbur baxtli qilib qo'yibdi. Ikkinchi odamni majbur kambag'al qilib turib, majbur baxtsiz qilib qo'yibdi. Unda imkoniyatlar bir xil bo'lmay qoladi, birodarlar. Agar odamlar o'ylayotganda puldagina bo'ladigan bo'lsa, hammani baxtli bo'lish imkoniyati yo'q. Biz endi qaysi baxtni aytyapmiz? Qaysi saodatni aytyapmiz? U shunday saodatki, hamma insonda uni oldida imkoniyati teng bo'lishligi kerak. Inson xoladi baxtli bo'ldi. Inson xoladi
tolladı saodatli bo'ldi. Bu erkakmi ayolmi, boymi kambag'almi, oqmi qoramı, olimmi omimi, qaysi zamon qaysi makonda yashashini farqi yo'q. O'zi xohlasanglar baxtli bo'lishni kerak. Biz shu baxtda aytyapmiz. Baxtli bo'lishni xohlaysizmi? Xohlaysiz. Qana qilib baxtli bo'lasiz? O'lchab shunchangizni to'g'rilang. Agar odamlar o'ylayotgandaqa faqat dunyoni matohini ko'pligi insonni baxtli qilsa, Qorun hammadan boy odam edi zamonasida. Eng baxtli odam shu bo'lish kerak edi. Firavn o'zini zamonasidagi tengsiz podshoh edi. Eng baxtli odam shu bo'lish kerak edi. Abu Lahab yoki Umayyot ibn Xalaf, mana Qurayshning boylari. Eng baxtli odamlar shular bo'lish kerak edi. Agar biz aytayotgan tushuncha bilan o'lchaydigan bo'lsak, lekin baxtlimidi ular? Oqibati nima bo'ldi bularda? Bu odamlarni Alloh taolo o'zi rizqini keng qilib qo'ydi. Bularni podshoh qilgan, boy qilgan, mansabdor qilgan, vazir qilgan, qo'liga davlat katta bergan Alloh taoloni o'zi. Shuning uchun biz boylikni, dunyodagi kengchilik hayotni baxt deb qaramaymiz, birodarlar. Buni sinov deb qaraymiz. Birodarlar, boylik mukofot emas, kambag'allik jazo emas. Boylik Allohning bergan mukofoti emas, kambag'allik Allohning bergan jazosi emas. Bandalarim, berganim mukofot, man qilganim jazo emas, berganim sinov, man qilganim shifo. Agar qo'lida dunyosi yo'q odammi, baxtsiz desak, Iso alayhissalom baxtsiz ekanda. Allohni tanlab olgan Iso alayhissalom ustidagi yaxtagidan boshqa hech narsasi yo'q edi. Agar baxtni biz dunyo matohida deydigan bo'lsak, Iso alayhissalom eng baxtsiz odam bo'lish kerak bo'lib qoladi. Payg'ambar birodarlar, eng baxtli odam bu inson. Yoki Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. U zotga podshoh payg'ambar bo'lishlik yoki faqir payg'ambar bo'lishlik ixtiyori berilganida payg'ambarimiz ikkinchisini tanlaganlar. Agar boy bo'lishlik saodatda aynan o'zi bo'lganida Rasululloh kambag'al bo'larmidilar? 2 kun qorni to'yib, oppoq yumshoq non yemaganlar Rasululloh. Qiyinchilikda hammasini ko'targanlar Rasululloh. Faqirona hayotni ixtiyor qilganlar va faqirlarni yaxshi ko'rishlik bilan rizqlantirgin meni deb duo qilganlar. Shuning uchun bilib olaylik. Biz o'lchoq tushunchani to'g'rilab olaylik. Xudoga yoqqan joy borki, zuvolasini aytolmaysizlarmi? Qanaqa olgan zuvolasini? Xudoga yoqqan joy borki, shuning uchun zuvolasini katta olgan. Ha, Xudoga yoqqan odamni birodarlar iymonini, solih amalini, o'lchoq tushunchasini zuvolasini katta oladi. Ma'qulmi? Demak, haqiqiy saodat, biz aytayotgan haqiqiy saodat boylik, mansab, dunyo matohini ko'p bo'lishi yo oz bo'lishi bilan belgilanmaydi. Islomiy tasavvurdagi saodat, haqiqiy baxt iymon, solih amal va to'g'ri o'lchoq tushuncha. Ko'pchilik odamni saodat haqidagi tasavvuri noto'g'ri. Baxt nima deb so'rasangiz, odamlar shu dunyo matohidan nimaga yeta olmayotgan bo'lsa, shunga erishishlikni baxt deydi. Qaytarib aytaman. Baxt nima desangiz, dunyo matohidan kimga nima yetmayotgan bo'lsa, shunga yetishlikni baxt deydi. Kambag'al boylikni baxt deydi. Kasal odam sog'ligini baxt deydi. Befarzand odam farzandni baxt deydi. Uysiz odam uyini baxt deydi. Bo'ydoq odam qarab turinglar, mana dunyo matohida kimi qo'lida nima yo'q bo'lsa, dunyo matohidan shunga erishishni baxti bo'layapti. O'zi asli haqiqiy saodat oxiratda bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Fa ammal ladina shaqu fa finnar." Haqiqiy baxtsiz insonlar oxiratda jahannamda bo'ladi. "Va ammal ladina suidu fa fil janna." Haqiqiy baxtli odamlar jannatda bo'ladi. Bu oxiratdagisi. Biz dunyodagisini aytyapmiz. Dunyodagisi. Baxt nimada, saodat nimada? Qo'lingga katta mablag' kelib tushdi. Yangi mashina sotib olding. Yangi uy sotib olding. Uylanding. O'zingni baxtiyor his qilasanmi? His qilasan. To'g'rimi shu? To'g'ri. Bu qanaqa baxt?
Birodar, bu baxt emas. Bu xursandchilik. Xursandchilik vaqtincha bo'ladi. Baxt doimiy bo'ladi. Yangi telefon oldingiz, 13-uni. Bir hafta baxtli bo'lasiz. Keyin o'rganib qolasiz. Demek baxt emas bu. Bu xursandchilik deyiladi. Baxt vaqtinchalik bo'lmaydi. Xursandchilik lahzadir, rozilik esa hayotdir. Xursandchilik lahzadir, baxt esa hayotdir. O'sha eng baxtiqaro odamda ham hayotda xursandchilik kunlari bo'ladi, lekin baxt deyilmaydi u. Xursandchilik deyiladi. Qarang. Bu dunyoni matohi qo'lingizga kelib tushishi bilan sizning qalbingizda paydo bo'lgan xursandchilik sizga vaqtinchalik saodat shuurini beradi. Qaytaraman. Mana shu dunyoni matohi qo'lingizga kelishi sababli paydo bo'lgan qalbingizdagi xursandchilik sizga vaqtincha saodat shuurini beradi. Lekin haqiqiy saodat vaqtincha bo'lmaydi. U doimiy bo'ladi. Mashina oldingiz. Endi baxtlisiz. Mashinangiz bor. Necha kun baxtlisiz? Bir hafta, 10 kun. Keyin ko'nikib qolasiz. Tamam. Saodat shuuri tugadimi? Tugadi. Uyingiz yo'q edi. Uyli bo'ldingiz. Endi eng baxtli kishisiz siz. Uyingiz bor. Keyinchi ko'nikib qolasiz. Tamam. Saodat shuuri tugadi. Bo'yog'idiz. Uylandingiz. Endi eng baxtli kishisiz. Endi xotiningiz bor. Necha kun baxtlisiz? Tugadimi shu bilan vaqtingiz? Tugadimi 40 kundan keyin baxt? Ana, keyin ko'nikib qolasiz. Qaytaramiz. Demek, dunyo matohidan sizni qo'lingizga bir narsa keldi, sizni quvontirdi. Bu xursandchilik, bu saodat emas hali. Chunki xursandchilik vaqtinchalik bo'ladi, saodat doimiy bo'ladi. Tushunarlimi? Mana doim sizni xursand qiladigan narsa nima? Doim u bilan quvonib yurasiz, xursand bo'lib. Namozingiz. Ertaman turasiz, la ilaha illalloh, Muhammad rasululloh deysiz, quvonasiz. Bu bundan zerikmi? Demak, mana shu baxt. Tushunarlimi? Xulosa, dunyo matohiga bog'langan quvonch vaqtinchalik saodat shuurini beradi, keyin unga ko'nikib qoladi. Dunyo matohi sababli qo'lingizga kelgan quvonch bu hali baxt degani emas. Chunki baxt, saodat doimiy bo'ladi. Chunki la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan ibodati bor, haromdan uzoq, jannat umidida yashayotgan odam baxtli, faqat tushunmaydi u. Ilmsizligidan, ko'chadagi dunyo matohi ko'zga chiroyli ko'ringanidan, mana o'lchov tushuncha pishib yetilmaganligidan o'zini baxtsiz his qilaveradi. Anonim yo'q, manonim yo'q, anonim kam, manonim kam. Apple kompaniyasini asos haqida nima bilasizlar? Dunyo matohida cho'qqiga yetgan, biznes olamida eng katta cho'qqilarni zabt qilgan Steve Jobs haqida o'qib beraman. 56 yoshida vafot etgan. Apple kompaniyasining asoschisi. O'zini zamonasidagi eng peshqadam biznesmen. O'zidan keyin 7 yoki 8 milliard dollarlik boylikni qoldirib ketdi. 56 yoshida o'tdi. Bu Steve Jobs 8 yil davomida oshqozon osti bezini raki bilan kurashdi va mana shu kasal tufayli o'lib ketdi. Bu odam odamlar uchun tijoratdagi muvaffaqiyatning ramzi. Tushunyapsizmi? U mana shu o'limi yaqin qolgan paytda to'shagida yotib aytgan so'zlari bor. Juda ham ibratlanarli. Ki siz bilan biz yeta olmaydigan pulga yetgan. Biz yeta olmaymiz, yetishimizdan yetmasimiz ko'proq. O'sha odam biz orzu qilayotgan narsani cho'qqisiga yetib turib, cho'qqiga chiqqanda bu tanlagan yo'li, bu oldiga qo'ygan maqsadi, bu o'lchov tushunchalari hech narsa emasligini e'tirof qilyapti. Biz hali yetganimiz yo'q u cho'qqiga, biz yeta olmaymiz ham u cho'qqiga. Yetgan odamning gapini eshitib turing. So'zma so'z o'qib beraman. Uning so'nggi so'zlari. Men biznes olamida muvaffaqiyatning cho'qqisiga chiqdim. Boshqalarning nazarida mening hayotim muvaffaqiyatning ramzidir. Biroq ishdan boshqa quvonchim kam edi. Oxir-oqibat boylik men o'rganib qolgan haqiqat edi xolos. Hozir to'shakda yotib, butun umrimni eslarkanman,
menga yaqinlashib kelayotgan muqarrar o'lim oldida men ega bo'lgan hamma e'tibor va hamma boyliklar ma'nosiz ekanini va oliy ma'nodan mahrum ekanligini tushunyapman. Mashina haydashi uchun siz kimnidir ishga yollashingiz mumkin. Odamlarni yollab siz uchun pul topishga ishlatishingiz mumkin. Lekin hamma pulingizni sarflasangiz ham sizni o'rningizga mana shu dardni ko'taradigan odamni yollay olmaysiz. Har qanday moddiy narsalarni topib sotib olish mumkin. Ammo bir narsa borki, uni yo'qotsangiz hargiz topa olmaysiz. Hayotni. O'zingizga yaxshi muomalada bo'ling, boshqalarni hurmat qiling. Yoshimiz o'tgan sari aqlimiz to'lib borar ekan, biz 30 dollarlik soat ham, 3000 dollarlik soat ham bir xil vaqtni ko'rsatishini tushunamiz ekan. 30 dollarlik hamyon ham, 300 dollarlik hamyon ham bir xil miqdordagi pulni sig'dirishini tushunamiz ekan. Mashina 30 ming dollarlik bo'ladimi? 300 ming dollarlik bo'ladimi? Masofa va yo'l bir xil bo'ladi. Yetib boradigan joyimiz ham bir xil bo'lar ekan. Uyingiz 300 kvadratlimi? 3000 kvadratlimi? Unda bir xil yolg'iz bo'lasiz. Sizning haqiqiy ichki baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. 8 milliard dollarni qoldirib qo'ygan shunaqa katta biznesmen cho'qqiga chiqqan odam aytayaptiki, sizni haqiqiy baxtingiz dunyoning moddiy narsalardan kelib chiqmaydi. O'shuning uchun puling bo'lsa ham baxtli bo'lmaysan ekan deyapti. Bizni o pulda 10 dan 1 ham, 100 dan 1 ham yo'q. Lekin shuni orqasidan yugurib yuribmiz. Yetganlar aytayapti bo'lmas ekan baxt deb. Agar samolyotning biznes klassda uchayotgan bo'lsangiz ham, ekonom klassda uchayotgan bo'lsangiz ham, samolyot yerga qulasa bir xil tushasiz. Meni tushunyapsiz degan umiddaman. Agar do'stlaringiz bor bo'lsa, yoki siz dildan suhbat qilishingiz mumkin bo'lgan odamlaringiz bor bo'lsa, bu haqiqiy baxtdir. Steve Jobs davom etadi. Inkor etilmaydigan haqiqatlar. Bolalaringizni boy qilib tarbiyalamanglar. Ularni baxtli bo'lishi uchun tarbiya qilinglar. Shunda ular ulg'ayganlarida narsalarning qadrini bilishadi, ularning narxini emas. Ovqatni doridagi iste'mol qilinglar. Aks holda dorini ovqatdagi iste'mol qilishga to'g'ri keladi. Sizni yaxshi ko'rayotgan insonlar sizni tashlab ketishlikka 100 ta sababni ko'rib tursa ham, sizni oldingizda qolishlikka bitta sababni topishadi. Inson bo'lish bilan insoniy bo'lish orasida katta farq bor. Agar siz tez ketishni xohlasangiz, yolg'iz yuring. Agar uzoqroq qolib borishni xohlasangiz, do'stlaringiz bilan birga yuring. Dunyodagi eng yaxshi 6 ta tabib: quyosh nuri, dam olish, sport mashg'ulotlari, parhez, o'zingizga ishonch, do'stlar. Steve Jobsning so'zi tugadi. Odamlarni orzu qilgan narsalarni hammasiga erishgan odamning oxirgi so'zlari. Haqiqatan so'zlari to'g'ri, ma'noli, ta'sirli. Ammo bitta narsa yetmayapti u nasihatda. Uni nasihatda bitta narsa yetishmayapti. Nima u? Allohga bo'lgan iymon gapirilmayapti. O'shuning uchun bu odam baxtsiz bo'ldi. Shunaqa katta boylikka, shunaqa katta obro' hurmatga erishgan odam iymonni gapirmaganligi uchun baxtsiz bo'ldi. Shuning uchun haqiqiy saodatning birinchi va asosiy muhim sababi nima? Allohga bo'lgan iymon. Undan keyin solih amal, undan keyin o'lchov tushunchasi to'g'ri bo'lishligi. Bu inson o'zini tutgan yo'lida sobit turdi, hamma mashaqqatlarni ko'tardi, maqsadiga yetdi, erishdi. Ammo umrini oxiriga kelganda qarovdi, tanlagan yo'li ham, oldiga qo'ygan maqsadi ham hech narsa emasligini tushundi. Qachon tushundi? O'lim peshonasiga kelib tekkanda. Muqarrar o'lim oldida meni intilgan, topgan narsalarim hech narsa emasligini endi tushundim deyapti. Birodar, sen bilan menga unga berilgan boylik berilmaydi, berilmasligi mumkin. Odamlarda ko'pchiligi shu dunyo matohida yugurib yerib o'lib qolyaptimi? Ularga bu boylik, unga yetgan boylik yetishdan yetmas ko'proq. Ammo o'sha narsaga erishgan odamni umrini oxirida aytayotgan gapiga e'tibor bergan. Sen bilan menda iymon bor. Sen bilan menda solih amal bor. Endi sen bilan menda o'lchov tushuncha to'g'ri bo'lsin. Chunki insonni saodatli qiladigan narsa dunyoda nima edi? O'lchov tushunchasi to'g'ri bo'lishligi. Demak, saodat
dünya matohining ko'pligidan emas. Bu masalada dinimiz bize yanaqa ta'limotni beradi. İnsan saodatli bo'lish uchun Allohning taqdiriga rozi bo'lish kerak. Hamma narsaga ega inson saodatli emas. Bor narsasiga qanoat qilgan inson saodatli. Hamma narsani qo'lga kiritgan odam baxtli emas. Bor narsasiga qanoat qilgan odam saodatli. Rozi inson kunidan, hayotidan rozi inson hargiz xarob bo'lmaydi. Dünyadaki köp adamlar saadatını kıdırıyor ama kanaat degen sıfatını unutup koyadı. Adamlar saadatını kıdırıyor ama şu saadatın asası bugün kanaat degen sıfatını unutup koyadı. Kanaat kıl, saadat tapasan. Eğer bana şu çünkü bunu yaşasak ki hemimiz saadatlı olalımız. Hemimiz imkaniyatımız var. Fakat kanaat kılaylık, razı olaylık. Ali ibn Abi Talib aytganlaridek, "Ar-rido bil qadar yudhibul hamma wal hasan." Qadarga, taqdirga rozi bo'lishlik g'am qayg'uni ketkizadi, binobarin saodat olib keladi. Kim Allohning ato qilgan taqsimiga rozi bo'lsa, Alloh berganini keng qiladi, barakali qiladi. Kim Alloh unga ato qilgan narsaga rozi bo'lmasa, unga uni keng qilmaydi va barakali qilmaydi. Nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ularning hayotda dunyodagi maishat tirishliklarini ham ularning o'rtasida biz taqsim qilganmiz. Norozilik taqdirni o'zgartirib qo'ymaydi. Norozilik taqdirni o'zgartirib qo'ymaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifdan toshboron bo'lib qaytganlarida rozi ekanligini aytdilar, saodatli bo'ldilar. Bilol ibn Rabohni olib chiqib azoblashganida kunidan roziligini aytdi, baxtli bo'ldi. Sen ham birodar Allah'ın takdiriyle razı bol, en bakhli insan bulasın. Takdiriyle razı bol degeni, hiç ne sakınmasından oturur degenimez. Cüden muhumcaya. Takdiriyle razı bol degeni, hiç ne sakınmasından oturur degenimez. Ha, Müslüman da kembağal boyanından boy boyanı yakışı. Peygamberimiz kembağalıydan panahtı degenler. Müslüman adamı kesel boyanından sağ boyanı yakışı. Zayıf boyanından kuvvetli boyanı yakışı. Biz nima demoqchimiz, taqdiringa rozi bo'ldi ishlik bilan. Qo'lingdan kelganicha turmushingni yaxshi tomonga o'zgartirishga harakat qil. Sog'lom bo'lishga harakat qil, badavlat bo'lishga harakat qil. Hamma sababni qil, undan keyin nima bo'lsa shunisiga rozi bo'ldi deyapmiz. Loqaytlikka, harakatsizlikka, yalqonlikka chaqirayotganimiz yo'q. Sen mehnatni zo'r qil, natijaga rozi bo'laver degani. Tushunarlimi? Odamlar kunidan rozi bo'lsa, keyin saodat topadi. Endi savol. Hamma kunidan rozimi? Yo'q. Juda ko'pchilik tinimsiz shikoyat qiladi. Mana shu shikoyat siz hayotingizdan rozi emasligingizni dalili bo'ladi. Mana shu shikoyatingiz sizni dunyoda baxtsiz qilyapti. Vaholanki, rozi bo'lishlikka sabab ko'proq birodarlar, norozi bo'lishga sababdan ko'ra. Qaytaramiz. Hayotingizdan norozi bo'lishlikka sabab 4ta bo'lsa, hayotingizdan rozi bo'lishlikka sabab 40ta. Faqat qarashni bilmaysiz-da qaysi tomonga. Dunyo ishlarida sizdan ko'ra holi xarobroq odamga qarang. Oxirat ishida sizdan yuqoriroq bo'lgan odamga qarang. Mana sizga baxtni formulasi. Dunyo matohi, tirishchilik masalasida sizdan holi xarobroq odam bor. Unga qarang-da, kuningizga shukr qilasiz. Rozi bo'lasiz, baxtli bo'lasiz. Oxirat ishlarida sizdan ko'ra ulug'roq amalga qodir bo'layotganlar bor. Ularga qarang. Bizda teskari so'p qolgan. Dunyo ishida bizdan balatga qaraymiz, o'zimizdan boyot badavlat odamlarga, oxirat ishida o'zimizdan xarob odamga qaraymiz-da, noroziligimiz bilan baxtsiz bo'lib turaveramiz. Maoshing ozmi? Ishsiz yurganlar bor. Uying tormi? Uysiz yurgan, ko'chada qolganlar bor. Bitta oyog'ing sindimi? Ikki oyog'i ishlamayotganlar bor. Arabada o'tirasam yura olmasdan, komada yotganlar bor. Qaraginda dunyoda sendan ko'ra holi xarobroq bo'lgan, dunyo matohida holi xarob bo'lganlar bor. Unga qara shukr keltirmay iloji yo'q. Ammo oxirat ishlarida o'zingdan balat bo'lgan odamga qara. Avvalom bir o'zimizni o'lchov tushunchamizni tuzataylik va oilalarimizni o'lchov tushunchasini tuzataylik. Bolalarni boy bo'lishga o'rgatmaylik. Chunki boy kambag'al bo'lishlik taqdir masalasi. Otalar o'zini farzandlarini Alloh bergan kunidan rozi bo'lishga o'rgatsin.
avvalambar özü körsetsin razı ekenliğine farzantlariga. Çünkü oğul bala üçün, ey dedeler, yaş dedeler. Oğul bala üçün en birinci kumir bu onun otası. Öşe 10 yekirgen, 8 yekirgen oğuliz üçün en birinci kumir sizsiz. Siz özünüz hayatınızda razı ekenliğinizi körsetin ailezge, farzantlarınızge, ayarlarınızge. Ula şuna sana sizden yukturadı. Şimdi tınımsız şikayet kıttırken bu ses özünüz hayatınızdan. Onu beni körü vurgensin sizden. Çünkü boy buluş hemen imkaniyatı demez. Ama razı buluş hemen imkaniyatı da. Boy buluş hemen korudan kemiydi. Ama razı buluş hemen korudan imkaniyatı da. Saadetin aslı razılık. Hayat bu senin hakkın, hukukun emas. Yani Allah'ın üstündeki senin hakkın emas, seni yaşaşın. Belki hayat Allah'ın senin bergen hadiyasıdır. Bas hadiyaga razı bol, saadetli bolasan. Seni dünyaya gelişliğin Allah'ın üstündeki hakkın emasıdır. Allah seni dünyaya gelişliğe karzı yokudur. Dünyaya geldiği mi Allah'ın hadiyası bu. Hadiyanı kabul kıl, razı bol. Hayat Allah'ın senin bergen neması? Hadiyası, hadiyanı kabul kıl. Hadiyanı kabul kıl mı kıl? Şuna kıyamet hayat veresem indi, para vardı gör. Kara indi, ona da mana var. Men giyem şuna kıyamet, bilmese ne kılar edin? Bilesem mi? Su koşulganda, erkeği ayol su koşulganda. Adam buluşka yara edin, 20 milyon da toçka buladı. 20 milyon da bitti sen adam bu kaldın. Şunu özü, şükür kertirişinge, razı buluşinge kifaya kımıydı mı? Hayat bu senin hakkın emas. Hayat Allah'ın senin bergen hadiyası. Allah'ın hadiyasını kabul kıl, razı bol. Razı bol, saadetli bolasan. İnsanın saadeti onun kalbide boladı. Keyin kalbiden taşkarısına çıkadı. Saadet taşkarıdan insan işe girmeydi. İnsanın saadeti kalbide boladı, ölçü düşüncesi de. Şu saadeti yine taşkarıya çıkadı. Taşkaradan kelgan narsa insonni saodatli qilmaydi. Rozilik Allohning ulug' bir eshigidir. Obidlarning rohati, dunyodagi jannati. Kim unga shu dunyoda kirmagan bo'lsa, bas uni oxiratda hech qachon totib ko'rmaydi. Alloh azza va jalla bergan hadiyasiga, Alloh taolo bergan ne'matiga, bergan rizqiga, bergan kuniga, bergan taqdiriga razı bandalardan buluşumuz gözü tavfik versin. Çünkü bende razı bularken şunda yine onu kalbide kanaat hatırcan buladı. Bende razı bularken şunda yine saadet topadı. Aksi halde insanın dünyası her kança köp olsun, her kança uzak yaşasın, her kança sağ yaşasın, bu onu bakliyip buluşluğunu asasi sebebimiz. Assalamu alaikum, aka uka, opa singiller. Eğer siz Rossiya'dan kredi çıktı kılmakçı bulsanız, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqing. 100% ishonchli va necha yillik tajribaga ega bo'lgan birodarlarimiz komfort mashinalarida xizmatingizda bo'ladi. Uyingizdan olib, Moskvaga metrogacha olib kelib qo'yishadi. Bizning kanal nomidan chiqsangiz, inshaalloh skidkalari bor.